endi bizani o'zbek xalqimizda buni mentalitet deymizmi yoki bizani milliy urf odatimiz deymizmi, o'zbek xalqida shunaqa narsa borki, har bir ota ona farzandini uzatish yoki uylantirish o'ziga burch deb biladi va bolasi 20-21ga to'lgandan keyin uni hali uyi yo'q, joyi yo'q, tayinli ishi yo'q, lekin mana shuni uylantirib qo'yishim kerak deydida, kimnidir 18 yasharli hech qanaqa mulki yo'q, hali unda qo'lida hattoki diplomi ham yo'q, olib keladida, uylantirib qo'yadi. Na o'g'il bolada mulk bor, na qiz bolada mulk bor. Bular hali hayotni ko'rmagan, bular hali hech qanaqa tushunchasi yo'q, lekin bizning o'zbek xalqimizda shunaqa tushuncha borki, qancha tushunchasi kam bo'lsa, qancha aqli past paytida uzatib olsam yoki uylantirib olsam, shuncha marra meniki deb o'ylashadi. Lekin ertaga bular 25-30 ga to'lguncha 3 ta bolali bo'ladi, o'shanda bularning aqli kiradi, o'shanda bular ajrashgisi kelib qoladi. Mana shu narsani ham qanaqa qilib turib oldini olishimiz kerak-da, menimcha. Mana shu narsalarni oldini olishimiz kerak. Ota-ona albatta burch, tushunaman, lekin farzandda ham bir mana shu o'zini uylanishiga o'zini определенный kapitali bo'lsin, uylanishidan oldin yoki tayinli ishi bo'lsin. Biza qaramaymiz. O sovchi keldi qizimga ura deymizda, o'sha birinchi kelgan sovchiga beraverishga qarang yoki bo'lmasam, to'g'risami qizimiz 18 ga to'ldi, hali bilim olmadi, hali qo'lida biror bir diplomi yo'q. Sovchi kelsa, keling uzatib yubora qoling, shuni qutula qoling, shundan deymiz.